Assalamu alaikum dostlar, kanalımıza hoş gelipsiz. Bilemen mi YouTube'da ilk kaybolmadım. Ne için sizlerden uzun sonra hemen. Vaxtın çözmezden, indi videonu alıp boşlayalım. Benler sertanatı, Xudo veri Toxtanboyev. Birinci kısım, Sarsano, Sangerolik'te. Bu video tarqalışı için like basın. Çünkü bu kanal rojiga juda ham muhim o'rinni egallaydi. Birinchi bob. Bu qishorning asl nomi xon keldimi, qo'rg'onchami hech kim aniq bilmaydi. Katta ko'chaning 10 tomondagi xon keldi deyishadi. Xonlar yashagan bilib qo'yinglar deyishadi. Chap tomondagilar esa qo'rg'oncha deyishadi. Qo'rg'onchada xonlarning navkarlari, navkarboshlar turgan bilib qo'yinglar deyishadi. Bahsini o'zlaridan qoldiraylik da maqsadga o'tib qo'ya qolaylik. Qishloqchada bor yo'g'i 400 oila yashaydi. Bu oila o'zaro tarafiga so'z topa olmaysiz. Lekin odamlar har xil. Birovi angishovanadek xina pak-pakana, birov baqal terakdek novcha, birovi osh qovoqning butun yutganlik baqaloq qornindor, birovi bir umr to'yib ovqat yemagandek oriq qotmagina. Oho, bu xilvat qishloqda kimlar yashamaydi deysiz? Folbin ammalaru nomlor muallimlar, orascha gapiradigan chollar, yig'laydigan qizaloqlaru yerga ursang osmonga sapchidigan shox shadoq o'g'il bolalar, qo'li yengil shifokorlaru yashirincha ko'p suv soladigan buvilar, ilg'or fermerlaru dehqon yaxshi bo'lmasa-da xotinini so'kib yuradigan dehqonlar, yolg'on aralash so'zlaydigan magazinchilaru uxlab qolib azonni kech aytiladigan sofinlar. Bugun 5 baho olmasa maktabdan yig'lab keladigan alochi qizlaru maktabga bormay pana joyda berkinib olib top tepadigan abjir bolalar, Rossiyaga meva sotib boyib ketgan miroshoklaru turishganini sotolmay qurtga yedirib qo'ygan bevalar, kirakash shafyorlar. Mayli, qolganini keyin aytamiz. Xullas, tog'ning bag'rida joylashgan behavo bu solim qishlog'ida ana shunday ajoyib odamlaru ana shunday ajoyib bolalar yashaydi. Hammasi haqida hikoya aytib beraman. Ulardan bir ikkitasi tanlab olaman xolos. Xullas, ana shunday ajoyib qishloqda, qishloqning qoq markazida hozirlatgan ajoyib bolalar, ajoyib qizlar o'qiydigan joy, bir maktab bor. Maktab direktori Azizov domlaning aytishicha, dunyoning eng ozoda, eng tartibli, intizomli maktab mana shu bo'ladi. Maktab hovlisida ustun o'rniga qo'yilgan yoshlar qiyshayib ketgan bolalar qo'llariga tupilib osilavergani siliqlanib qolgan. Barcha hujjatlarga ternik deb atalgan bir moslama bor. Mana shu tarafiga so'z topa olmayotganimiz maydonda hozir shu daqiqalarda Azizov domla bolalarni nimadir tushuntiryapti. Shu qizdan bizni qahramon qilib tanimoqchi bo'lganmiz. Egamberdi bilan Karim Berdi ham negadir yuraklarni hovuchroq, qo'rqibsiroq ishtirok etishyapti.